لا وجرم هوب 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 او انا Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Ha, aka, tinchmisiz, charchamayapsizmi? Mana mashin siznikimi? Da. Mana orqada ko'p mashin turibdi, kimniki bu? Bu meni mashinam, nima qolish uchun vashi ko'p qolish kerak. To'g'risini aytding bu. Qimmat mashin bu, bilasizmi, kim olgan buni? Ya hay, bilad. Qancha? Voy, bilad, Sanjar, buni qara, jalla. Nimaga bu, aka, zo'rmi, tinchmi? Ha 5000 vermaysiz mendi? Wow! Voy bile, aka. Nimaga birodar tinchmi? Hamma joydan bo'libdimi? Aka, to'g'risini ayting, 5000 berasizmi yo'qmi? 5000 so'ragandan keyin beradi odam. Aka, yomon kulib tashadiz, mashina ham siz kichkan.